Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar va ota-onalar. Mana keyingi darsda tahlilini qilyapmiz. Qiziqarli savollar, 10 ta savol berilgan. Birinchi misol. Azza bir vaqtning o'zida 5 ta bir xil sham yoqdi. Shamlar har xil vaqtda o'chdi va rasmda ko'rinishda qoldi o'chgandan keyin. Qaysi sham birinchi bo'lib o'chgan? Endi bir xil payt bir xil shamlarni yoqqanimizda keyin qaysi oldinroq o'chsa shundan yongan qismi kam bo'ladi. Eng oxirgi o'chgan shamda yongan qismi ko'p bo'ladi. Shuning uchun endi birinchi o'chirilgan sham mana qarab tursizlar D sham bo'lar ekan. Eng oxirgi o'chirilgan sham demak Y bo'lar ekan. Demak, eng birinchi uchgan sham bir vaqtda yoqilgan bo'lsa, shamlar bir xil bo'lsa, D bo'lar ekan. Keyingisi. Mana shunaqa mana tangalar berilgan ekan. Endi bu ikkita tanga bir xilligini ko'ryapmiz, shuning uchun buni XX desek, demak X ni topish kerak. Demak, bu tangalar bir xilligini ko'rdik. Endi chap tomonni qo'shib chiqsak, 41 plus bu yerda 2 ta X teng 51 bo'lsa, endi 41 ni o'ng tomonga o'tkizsak, 51 dan 41 ni ayirsak, 10, 2x 10 bo'lsa, ikkala tomonni 2 ga bo'lib yuborish bilan x teng 5 ligi kelib chiqadi. To'g'ri javob C ekan. Endi 3-chi savolni qaraganimizda, demak, 3-chi savolni mana bu ko'rinishda yozib oldik. Mana bu yerda mana demak, mana bu va mana bu joy teshilgan ekan. Pastda markaz bir xil bo'lgan vaziyatda aylantirilyapti. Aylantirganda ko'rib turganingizdek, mana bu orasidagi masofa, mana buni yoy bo'yicha masofa necha soat bo'ladi? 1 soat, 2 soat, 3 soat, 4 soat bo'ladi. Demak, endi javoblarni qarasak, demak bu 5 bu o'rniga kelganda 9 bu yerga kelgan bo'lar ekan. Ya'ni javoblarda farqi 1, 2, 3, 4 soat bo'lgan vaqtlarni qarashga to'g'ri keladi. Uni qaraganimizda demak farqi 4 soat bo'lgan, faqat B ligini ko'ramiz. Ya'ni bu yerda farq 5 soat, bu yerda A da 5 soat, C da 5 soat, bunda 3 soat, bunda 5 soat. Faqat bunda B da javob 4 soat bo'lgani uchun to'g'ri javob B ekan. Keyingisi 4-chi savolda, demak, mana buni 2 ni 1 ga olib kelib qo'yganimizda mana bu qism, demak, mana bu qism bilan ustma-ust tushib qoladi. Ya'ni qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun nima qilamiz? 4-chini olib kelib qo'ysak, demak mana shunday bo'ladi. Bu 4-chi bo'ladi. Demak 1 bilan 4 ni birlashtirib kvadrat yasash mumkin ekan. Ya'ni bir-birining bo'laklari ustiga chiqib ketmaydigan qilib. Qolganida bizatlarning ustiga chiqib ketayotgan qismi hosil bo'ladi. Keyingi 5-chisida ikkita chiroq bir paytda yonib turgan daqiqalar jami necha daqiqaligini topish kerak. Mana bu yerda demak mana bu yerda yashil bilan ko'k chiroq yonib turibdi. Bu yerda mana bu yerda qarib turgan 3-ta chiroq birdan yongan. Mana bu yerda 2 ta chiroq yongan, bu yerda 2 ta chiroq yongan, bu yerda 2 ta chiroq, bu yerda ham 2 ta chiroq, bu yerda 3 ta chiroq, bu yerda 2 ta chiroq, bu yerda 1 ta chiroq, bu yerda 2 ta, bu yerda 2 ta. 2 3 4 bu 5 ekan. 6 7 8 daqiqa. 8 daqiqa 2 ta chiroq yongan. 6-chi misolda demak buni ko'chirsak bu bunday bo'ladi. Bu ko'chsa bunday bo'ladi. Bu ko'chsa bunday va bu ko'chsa mana shunday bo'lar ekan.
Doğru cevap Y ekan. Yani bunu buklaganimizda mana shunaqa ko'rinishda buklasak, bu kelib mana shunaqa ko'rinish hosil bo'lar ekan. Ya'ni mana bu chiziq mana bu yerga tushadi, bunisi bu yerga tushadi. 406 bo'lar ekan. Keyingisi endi har xil bo'lgan birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi bo'lsa, demak buni qanday olish mumkin? 4'ten 3'te olsak demek 4 3 2 4 4 3 1 4 2 1 ko'rinishda olsak bo'ladi. Ya'ni mana bu 4'üncü bu eng asosda keyin 3 2 qo'ysak va demek 3 2 1 qilib olsak ham bo'ladi. Cami 4 usulda olish mumkin. 8-da demak mana bu oqni mana bunaqa qilib qo'ysak bo'lar ekan mana. Buni demak qorani ustiga bu yarim doirani qo'ydik, uni ustiga mana shunaqa ko'rinishda oq qo'ydik. Demak bu bo'ladi. B'da demak qorani ustiga mana shunaqa ko'rinishda demak qo'yganimizda mana bu qora bo'lib turuvdi. Oqni oldikda bu demak kulrangni tagiga tiqib qo'ydik. Demak endi bu yerda qorani ustiga mana shuni qo'ysak, kulrang bu yerga qo'ysak bo'lar ekan. Bu yerda mana bunday qilsak, demak oqni shunaqa qo'ydik. Demak mana bu qismi kulrangni ustida, bu qismi ya'ni birinchi kulrang qo'yib, keyin ustidan oq shunaqa ko'rinishda qo'ysak bo'lar ekan. Demak, bular bo'ladi. Mana bu yerda endi mana buni qaychi bilan qirqish mumkin emas mana bunday holatda, shuning uchun hech ham mana shunaqa ko'rinishda qo'yib bo'lmaydi. Yarim doirani bu ikkita chorak qilib kesish mumkin emas, shuning uchun y'ni qo'yib bo'lmas ekan. 9-chi misolda demak mana bu yerda mana buni S'ni olib kelamiz. Bu mana S bo'lsin. Keyin demak mana bu B'ni mana shunaqa ko'rinishda yozib, keyin D bilan B'ni birlashmasini olib kelib mana shu yerga qo'ysak bo'ladi mana. Mana. Undan keyin Y'ni olib kelib mana shunday qo'ysak bo'ladi. Demak bu Y va ko'rib turganingizdek bu yerda A qo'yiladi. Demak nuqtamiz A ni tagiga tushar ekan. Keyingisi berilgan toshlarni qo'shib chiqsak 21 chiqadi. Endi pallada bir xil bo'lishi uchun 10 10 bo'lishi mumkin yoki 9 9 bo'lishi mumkin. Agar 9 9 bo'lsa bu yerda 3 yozsak, bu yerda 9 bo'lishi uchun demak 6 bilan 3 5 dan tashqari son yozib hosil qilib bo'lmaydi. Shuning uchun bu 4 bo'lsa 10 bo'ladi. Bu tomon ham 10 bo'lishi uchun 2 3 yozamiz va 1 ortib qoladi. To'g'ri javob 1 ekan. Bugungi darsimiz shunaqa edi. E'tiboringiz uchun rahmat.